Albatta va albatta qiyomat soati keladi. Barcha bandalar tiriltiriladi. Barcha savol javob qilinadi. Barchani qilgan amali taroziga solinadi. Barchani qilganiga yarasha mukofot yoki jazo beriladi. Bu haq. Lekin Alloh o'sha qiyomatni qachon kelishini aytmaydi. Nimaga qachon kelishini aytmasligini sababini mana shu oyatda aytyapti. أكاد أخفيها. Man uni qachon kelishini maxfiy qilaman. Nima uchun? لتجزى كل نفس بما تسعى. Har bir nafs, har bir jon o'zini qilganiga yarasha jazo yoki mukofotini olish uchun. Agar Olloh qiyomat kuni falon yili, falon kuni, falon soatda bo'ladi deb e'lon qilib qolsa, hamma o'zini yerga tashlab yotib oladi. Ibodatdan boshini ko'tarmay qo'yadi. Unda har odamni qilganiga yarasha jazo yoki mukofot berish hikmati yo'qoladi. Shuning uchun Alloh taolo qiyomat bo'ladi deb aytib qo'ygan, qachon bo'lishini aytmaydi. Bu bandalar uchun bir buyuk sinov. Ana shu bo'ladi degan gapga ishonib, shu qiyomat uchun harakat qilgan banda yutadi. Bo'ladi deyapti, bu yog'i bir gap bo'lar deb havoyi nafsiga ergashgan yutqizadi. فاتبع هواه, havosiga ergashdi, فتردى, va do'zaxga quladi deydi.